Yo'qotgim kelmaydi afsuski kech Uni chidadi qaytmaydi hech Aqlimga sig'maydi nahotki sevmaydi endi meni Yo'qotgim kelmaydi afsuski kech Uni chidadi qaytmaydi hech Aqlimga sig'maydi nahotki sevmaydi qiladi sabr yuragim sizni bugun xiyonatingni ko'zlari ko'rdi bugun yo'g'onlaringni sanaman bugun ketding mendan so'ngi bor sezaman sensiz yashash bo'lmaydi so'ng Yo'qotgim kelmaydi afsuski kech Uni chidadi qaytmaydi hech Aqlimga sig'maydi nahotki sevmaydi endi meni Yo'qotgim kelmaydi afsuski kech Uni chidadi qaytmaydi hech Aqlimga sig'maydi nahotki sevmaydi endi meni O't tong minglab azoblar chekib o'tdun Badani butun, lek yuragida qon So'ngra esi berkitilgan raqamdan qildi u qo'ng'iroq Qiz esa alo deya javob Nechun kechasi bilan aloqalar band Degan savolga qaysi yuz bilan beradi javob Axir xiyonat deganlari shu emasmi? Axir hammasi shundan boshlanmasmi? Tunu kun o'ylab ketganingga sabab topolmadim Shundaki faqat men senga o'xshab hech olmadim Yo'qotgim kelmaydi afsuski kech Uni chidadi qaytmaydi hech Aqlimga sig'maydi nahotki sevmaydi endi meni Yo'qotgim kelmaydi afsuski kech Uni chidadi qaytmaydi hech Aqlimga sig'maydi nahotki sevmaydi endi meni Sen
Анаман, бүгін кетің мен дасым кеппор. Сіз ана, сенсіз яшаш болмайды ұлсын. Юраге, сізді бүгін ұйона тіңді. Құзлары, көрді бүгін ұйолар кіңді. Ең соңы мәкесе бар. Va nimalarga erishar va holatki va'dalar berayotgan lablar aldar muhabbatga ishontirishga undar nima o'zi muhabbat baxtmi yoki razolat qani kim javob berar agarda sevganingga qilganingda tundi qo'ng'iroq bo'lsa band so'ngra esa xizmat so'ngra esa minglab xayollar tonggacha qiynab tun esa o'tadi go'yoki asr lekin qiladi sabr yuragim sizni bugun yonatingda ko'zlarim ko'rdi bugun yo'llaringni